Mevali мороженое lar sotadi bular. Qovun tarvuzli мороженое lar bor. Mana kartoshkali мороженое bor mana. Mana kartoshkadan bo'lgan. Piyozli, har xil sabzili мороженое lar ham bo'lishi kerakda. Har xil мороженое lar, shirinliklar sotadi. Mana, это sabzili мороженое. Mana sabzidan bo'lgan. Sabzavodli, pomidorli мороженое. U olib anaqa qilib yuborasizda borku. Nima deydi? Achichu salat qilib yuborsangiz bo'ladi, pomidor, pomidorni olib. Просто muzdan мороженое, muz. Xullas, har xil мороженое bor, egasi yo'q. Olasizda, mana egasi yo'q. O'zingiz kassaga tik urib chiqib ketaverasiz. Hech narsa olmadim. Tuxum ham sotadi bu. Hech narsa olmadim. Biron narsa olib aldab chiqib ketaman desam, chiyillab ketadi. Mana boshqa.